Do'stim, ko'pchilik uyini sota olmay qiynalib yuribdi. Reklama xizmatlariga telefon qilsa, palon pul yuborishyapti. Bizani kanalga obuna bo'lib, tepadagi nomerga telefon qilsangiz, tekinga o'zim borib reklama qilib beraman. Hozirgi kelgan joyimiz Toshkent shahrini yonida, Zangiota tumaniga tegishli Eshonguzar degan mahallada joylashgan 6 sotuvli tayyor xonadonni ko'rsataman. Bu joyimizda lokatsiyasini tushuntirib o'taman. Qarang, mana bu mashina yo'l bo'ladi. 40 metr. Shundoq chiqib turib o'ngga yursangiz, Eshonguzar центр i. Бетонка 1 kilometrda Abu Saxiy Bekbaraka bozorlar joylashgan. Algoritm ham 1 kilometr oralig'ida joylashgan zo'r joydan, kommunikatsiyalar yetib kelgan joydan 6 sotuvli uchastkani ko'rsataman. Yuring, ichkaridan bitta обзор qilib beramiz, ko'rib baho beringlar. Narxini ham ichkarida aytib o'taman. Mana bu fasad ko'rinishi bo'ladi. Akfa romlar qo'yib qo'yishgan, travertinlar qilib, chiroyli remont qilib, mehr berib qo'yishgan. Bu yerda bitta masalamiz bor. Mana shu uyimizni yarmi sotilyapti. Oladigan odamga mana shu yarmidan bo'lib beraman deyaptilar uy egalari. Hujjatlari joyida, gaz, suv, свет, shaharni kanalizatsiyasi yetib kelgan joy. Abu Saxiylarga, O'rizonlarga yaqin joylar. Yuring, ichkaridan bitta ko'rsatib beramiz. Yashash uchun xonalari ham bor, remontlari bor. Mana bu darvozamizga kirib kelaverishimiz, tapchalar qo'yib qo'yishibdi. Zo'r joylar. Uchastka qidirib yurgan tanishlarga, yaqingi bozorga yaqin bo'lsin deydigan tanishlarimizga jo'natib qo'yamiz. Hovlimizni ko'rinishi mana shunaqa holatda. Hozir bu yoqda uy ichini ham ko'rsatib beraman. Mana shu yerda mana yarmini o'lchab, xohlasangiz 5 sotuv, xohlasangiz 6 sotuv, yo'q, menga ko'proq kerak desangiz, orqasida joyi ham bor, kadastrga kirgan joylari bor ekan, uni ham hozir ko'rsataman. Yuring, birinchi uy ichini ko'rsatamiz. Joyimizni bunday ayvonchalar qilib qo'yishibdi. Chiroyli, ya'ni fayzli xonadonlar bo'ladi, shunaqa xonadon ekan. Yuring, ichkarini ko'rsatamiz. Mana bu kiraverishimiz холл hisoblanadi. Xohlasangiz, bir xona qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Отопления lar qilib qo'yishgan, gazlardan muammo yo'q. Uyda bemalol yashashga sharoiti bor. Pollari taxta pol ekan. Bu zalimiz. Kattagina zal. Taxminan 8 metrga 4 metr bo'lsa kerak. Bemalol mehmonlar sig'adigan joy ekan. O'zbekona zo'r xonadon. Ikkinchi xona bu, uchinchisini ko'rsataman. Bu bolalarga moslab yotoqxona qilib qo'yishgan ekan. Remontlari o'rtacha holatda, yashasa bo'ladi. Bu yog'imizda kattalar yotoqxonasi, спальный. Bu yerda ham mana bo'yab tayyor qilib, chiroyli qilib qo'yishibdi, pardalar ilib. Yuringlar, endi hovlini ko'rsatib beraman. Ko'ribdi baho beringlar. Hozir narxini ham aytib o'taman. Sotuviga hisoblab olaverasizlar. Yuring, mana hovlimizga tushirishimizni bu yog'ini ham davom ettirib ko'rsatib beraman. Kirib kelganingizda to'rt xona uydan keyin hammom, hojatxonasi bor, котёл xonasi bor. Bu yoq ham remontlari tayyor, kanalizatsiyasi bor deb aytib o'tdim. Suvdan muammo yo'q. Keyingi xonamiz mana bu yog'imiz oshxona hisoblanadi. Qani buni свет i? Mana. Свет lari bor, tayyor. Bemalol kirib yashayverasizlar. Огород li qilib qo'yishibdi, pomidorlar ekib qo'yishibdi. Ani дом dan siqilgan odamlar bir parcha yeri bo'lsa deb telefon qilayotganlar bor, so'rayotganlar bor. Shunaqa yaqinlarimizga, shunaqa tanishlarimizga jo'natib qo'ying. Bu joyimizni narxini bir sotugini 38 ming dollar so'rashyapti egalari. Yana kelishtirib berishar ekan. Egalari aytaveradi, narxiga voydod demanglar. Shaharga yaqin bo'lgani uchun, yo'l yuziga yaqin, 30 metr mashina yo'l. Transportdan muammo yo'q. 24 soat transport bor joylar. Yana bozorga yaqin joy, shaharga yaqin joy, salkami shahar bo'lib ketgan joylarda. Bu o'shaning uchun narxlari qimmat. Yo'l yuzlarini 50 ming dollardan so'rashyapti. 38 ming zaruriyat bor ekan, sotuviga 38 mingdan sanab berasizlar. Bu yoqda yana qo'shimcha joylarimiz bor. Qarang, кладовка mi, склад mi, molxonami, bir sexmi qilib foydalansangiz bo'ladigan qo'shimcha joyi. Mana suvlari kelib turibdi. Shahardan keladigan suv. Напор zo'r. Suvlar o'chib qolmaydi. Ani bir haftada 2 marta keladigan joylar emas. Yana bitta molxonaga joylar. Kim qiziqsa, qo'y mol boqishga tayyor навес lar qilib qo'yishibdi. Mana bu qo'shimcha joyimiz документальный o'zi uyimizni 13 sotuvga yaqin joy. Agar kimgadir ko'proq menga kerak, kattaroq yer kerak deydiganlar bo'lsa, mayli, mana shu yerdan ham qo'shib sotib yuboraman deyaptilar. Pastda egalarini nomeri, reklama xizmati kerak bo'lsa, tepada nomer qoldiraman. Kanalimizga obuna bo'lib, fikringlarni kommentariyalarda yozib, yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Tekin reklama xizmatimiz bor. Tez aloqaga chiqib foydalanib qoling. Sog' bo'ling.